Kreditimiz bor. Misol uchun, 6 oy imtiyoz davri bilan 3 yilga beriladi. Uni 50% naqd, fuqaro kassalar kelib, o'z naqd sifatida olib ketadi. Keyin 312 produktimiz bor. O'sha imtiyoz kapital foydan yopgan yoki yuridik shaxslar oxirgi 3 oy, 6 oy, 6 oygacha оборот qilgan yuridik shaxslarga beradi. U yuridik shaxs tashkil etib beriladi. 100 million so'mgacha garovsiz, 100 million so'm, 300 million so'mgacha garov, 100 million bo'lsa ham garov qo'yiladi. Tartibi shunday. Sizlar mana shu kredit produktini avvalambor tanishib, bilib olishingiz kerak. Bundan tashqari, Hamroh ayollarga beriladi 20%dan. Bizda endi Hamroh biznes rivojlantirish bankidan onlayn ariza tashlanadi. U yoqda sertifikat o'qiladi bir hafta. O'qigandan keyin Hamroh 20% beriladi ayollarga. Misol uchun, ayol bo'lib, ayollar kelsa, tadbirkorlik qilmoqchiman desa, bir yakkta yoki yuridik shaxs ochadi. Misol uchun, МЧЖ mi, oilaviy korxonani ochib, ayollarga 20% beramiz. Yili qancha imtiyoz davri? Sizlarga aytadi, 6 yilga, 6 yilga.